Salom, mening hech kimim. Sizni rosa kutgandim. Qalbimdagi yorqinim vujudimni tutgandi. Salomlashdik dil yonib, tortinib juratlardan. Ikkimiz ham bezormiz, ortiqcha g'ibatlardan. Sizni tanir oilam, faqat aytdim hech kim deb. O'rtar betinim sitam, xuddi bizlar hech kimdek. Bilasizmi hech kimim, sizni doim eslayman. Shodlikda o'tsa kunim, va g'amda unutmayman. Yuragimga yaqinroq, sizdan o'zga topmadim. Ozor topsa yuragim, dildan sizga suyandim. Olisligingiz eslab, yolg'iz o'zim kuyardim. Sizga aytsam sirlarim, tushimda barmog'ingiz. Ko'zlarimga surardim, lablarimga bosardim. Tushda ko'rmoq gunohmi? Bilolmay bo'ldim hayron. Ehtiyorsiz gunohdan xayol sochildi har yon. Shunday gaplar hech kimim. Sizda ahvollar qalay? Hayotda topib qo'nim, baxtlidir siz har qalay. Indamaysiz tin olib, dilingizda dardlar ko'p. Aytar so'zingiz qolib, aldaydigan gaplar ko'p. So'z ochmaysiz sevgidan, xuddi bizga begona. Ishni o'ylaymiz har on, ish ko'prikdir yagona. Yana shu tobla ketib, nelardandir qochdik biz. So'ngra qadriga yetib, g'am kitobin ochdik biz. Ketar chog'i so'zingiz, nenidir aytmay qoldi. Ko'zingizda nur o'rni, yana tubsiz g'am oldi. Siz aytmaysiz, men ham jim, bilmaganga olamiz. Keyin aytarman deya, yana galga solamiz. Necha yilki shu ahvol, barcha gapdan qaytdik biz. Ikki og'iz so'z malol, keraklisi aytilmas.